universal jang sport turi bo'yicha Osiyo chempioni, yakka kurash sport turi bo'yicha jahon chempioni, O'zbekiston MMA assotsiatsiyasi vitse-prezidenti marhum Murod Xonto'rayev. Sahnaga Murod Xonto'rayevning oila a'zolarini taklif etamiz. Validey muhtaramalari, qadar buzrukvorlari, oila a'zolari, rafiqalari, o'rkasi, qarsakillar, azizlar, Alloh rahmatiga odam bo'lsin. Bunaqa insonlarni qaro yerda bo'lsa ham o'z mukofotini olishga sazovor bo'lish Allohdan. Olqishlab qo'yamiz aziz do'stlar, muhtaram mehmonlar. Biz Murodbekni har bir yutuqidan ko'nglimiz quvonchga to'lar edik. Nega endi o'tgan zamonga gapiramiz? Biz hozir ham uning yutuqlarini eslab, uning muvaffaqiyatini hali takrorlay olmagan zamondoshlarimizni, ular orasidan Murodbekning izdoshlari chiqmog'ini yaratganligimizdan bilamiz. Va shunday ko'pli onlarda oila a'zolarining qalblariga quvonch ulasha olgan bo'lsak, yuzlab, minglab Murodbekning shogirdlarining qalbiga quvonch ulasha olgan bo'lsak, marhum do'stimizning ruhlari shod bo'lgan rost bo'lsin. Olqishlab qo'yamiz. Ularning farzandlari, keling, ikkinchi o'g'illari, keling do'stlar. Munosib izdoshlar Alloh nasib etsin. Haqiqatan ham Jamshid Murod Xonto'rayev bugun oramizda yo'q bo'lsa-da, ularning munosib izdoshlari, shogirdlari, farzandlari, oila a'zolari ularning nomlarini bahayot qilish yo'lida harakatdan to'xtashmayapti. Olqishlaringiz aziz mehmonlar. Qonunlar va janoblar, Murodbekni oila a'zolari sizni ham davrada qolishingizni so'raymiz. Hozir e'tiboringizga havola qilinadigan maxsus qo'shiq, hatto sizlarga ham hali ijro etib ulgurmagan Murodbekka bag'ishlov yorqin xotirasi haqida bo'ladi. Sahnada Nihol mukofoti sovrindori Malika Egamberdiyeva. Marhamat.